Assalomu alaykum. Anglayotganlar Turma xotirlari mahbus ruhlar. Avtori Abduvali Ayub. Afsusli xush xabar. Qamoqdan kiyib chiqqan Tursun Kamning hadiyasi bo'lgan xotira libosni ayolim qayta kiygili qo'ymadi. Shuncha chiroyli, sifatli sport kiyimi men qamoqdan kiyib chiqqan bo'lg'achqala ayolimga chiroyli ko'rinmabdi. Öy ichida kiyib yurishimmo tasdiqqa erishmay qoldi. U kiyimni men qamoqda fursatlar chiqsa kiyib yurgan bilan ich tishiga tafsili qarab boqmagan ekanman. Qamoqdan chiqqan ikkinchi haftaning shanba oqshimi ayolim kir yuvishga tutunib, sport kiyimining ishdan yanchuqiga yozilgan xatni ko'rib qopdi. Xat degan gapni anglab, oldirab ishtanni qo'limga oldim va oq xasa yanchuqqa yozilgan maymoq saymoq qurlarni oldirab o'qishga boshladim. Qadrlik dada, seni ko'rmagili bugun 187 kun bo'ldi. Onam va ini sing'illarim tinch omon turdik. Bizdan ansirma. Dastlabda bu musibatga ishonolmay, qo'ygan tutqunimni bilolmay yurdim. Oxiri har ishda bir hikmat bor deb sabr qildim. Sening baranda atiganda bomdodga o'yg'itib qo'yib, chiqib ketsang, xuddi hasharga haydagandek tasda qopatdim. Hozir azondan burun uyg'onibla namozni o'qib, Qur'on takror qilaman. Ondan molga chiqib ketaman. Uyning g'imi, onamning ko'z yoshi, ini singillarimning quruq to'nglatqini to'xtamay ichib yepishlari meni uxlatmaydi. Sen meni qo'lga tutqizgan ustoz amdi yo'q. Umu tutilib ketdi. Seni tutqanda piravini ilib ketgan. Qaytirib bermadi. Hozir molga avtobus bilan boraman. Dastlabda avtobusda qistishib, o'ri turish bakmo ig'ir keldi. Lekin hozir avtobus menga darsxona. Har kuni top bozorga borg'ucha va mol ilib yong'ucha quloqliq bilan telefondan inglizcha yodlayman. Mening qari bo'lganimni ko'rgung bor edi. Bugun men qari bo'ldim dada. Shu armonlaring quloq tuvimda bo'lg'achqa xatarga tavakkul qilib bu xush xabarni yetkizdim. Oxirgi qurlar suvishib ketgan bo'lib, ko'z yoshlarida yoki men kiyganda tardan ho'linib ketgan bo'lsa kerak, har qancha sinchilabmi o'qig'ili bo'lmadi. Tursunkam ko'z oldimga kelib, ichimdan afsusliq bir chiqdi. Kichkidan bog'qa, meva va tijoratiga ishtiyoq bog'lagan u odamning umri yil bo'yi quruq ho'l mevalarni to'shib, sivatni quchoqlab, yal yemishlar bilan hafilashib umri o'tgan ekan. Uning shu yoshgacha to'plagan boyligi bilan ayolini ilib haramga borgani qonunsiz haj qilganlik deyilib tutqun qilingan edi. Tursunkam qamoqda o'g'li jonni olqonga ilib kirgizgan bu xush xabarni anglay olmaydi. U amdi bu g'alabining huzurini surishdan mahrum edi. Tursun akamiz Bashkaramdan kichik chiqib, Urumchida dum yetib, dum qopib, tijorat qilib beyigan kishi ekan. U necha 10 yil jafo tortib, amdi beli tuzlanganda, beshiga to'qmoq tekkandek qamoqqa mahkum bo'lgan edi. Ishtanni mijiqlagancha xiyol surib o'ltirib ketdim. 50 yoshdan sal oshgan bo'lsa-mo, choch soqollarga oq ko'rib, buvoydek bo'lib qolgan akamizning o'ziga yarashgan qo'yuq soqoli oldimda majburiy qirqib tashlangan edi. Shu manzara hozirgidek ko'z oldimda turibdi. Soqoli xuddi bir tutam cho'pni qamallagandek tutilib qirqilayotganda Tursun kamning ko'zlaridan sirg'agan yoshni ko'rgan edim. Ko'zimni uningdan qochirib, yerga qarab oldim va bo'sh ovozda "Xap" deb mushtumni tukkan edim. Buni ko'rib qolgan Tursun kam bir pasdan keyin asta qishimga kelib, qo'limni ching siqqan edi. U mening "Xap" degan so'zimdan mening bir ishni qilishga niyat bog'lig'inimni his qildim-u, aytolmagan shu qarorimga masliki keldim-u, ko'zimga umid bilan tikilib, uzoq turib ketgan edi. Xatning buning bilan tugaganiga ishonolmay, xuddi sport kiyimining boshqa yerlaridanmi biror harf chiqib qoladigandek, barliq yanchuqlarni o'rib-ko'rib qarab ketdim. Ishtonning so'l yanchuqiga imir-chimir harflar bilan yozilgan shu xatlardan boshqa bir narsa tepilmadi. Shu xatni o'qib,
Bir qancha kundan keyin surishta qilib yurib, Tursun kamning aksini topdim va uning sog'-salomat turganligini yetkizdim. Yanchuqqa yozgan xatni ko'rolmaganiga o'kinishdik. Shu chaqda mening Tursun kamga qilib bera oladigan ishim shu edi.